Salom, balom Tengir taolo timinan. Umidki hammalaringiz sog' va salomat bo'lsangizlar. Degan mana shu yerga biz aziz xonog'alarimiz bilan tashrif keltirib va tabiat va ko'klam faslidan istifoda qilib va bir shoiri tavono va natxonimiz hamchinon Sayyod janoblari birgamiz bilani berganlari bizlarga bir moya iftixor ki voqean har bilimdonlarimizni va shaxsiyatlarimizni tashviq qilib va palisiga to'xtasa ko'p yaxshi bo'ladi va hamchinon Qosimiy janoblari ki voqean diga xodim millat, xodimi xalqimiz, xodimi vatanimiz bilan tashrif keltirgan va hamchinon Mavlay Seb Nurul Haq Nuroniy bu bizda majlisimizga bor va hamchinon Mavlavi Seb Nurul Haqqi Nuroniy bizda mahfilimizga bor. To'yinki shu ko'klam faslidan istifoda qilib bu lolagullarni ko'rib va tabiatdan istifoda qilib birga keldik. Albatta Felanga shoir va natxon Niyoziy janoblaridan xohlaymizki birar natu yo birar she'riki tayyor qilibdilar, bizga o'qib bersinlar. Niyoziy janoblari birar she'r bizga o'qib bersangiz qaydoq bo'ladimi? Inshaalloh ko'p yaxshi bo'lading. Chunki ayni fasli bahor, manzara zebo, odam o'qigan lazzat baxsh. Avvalo salomni o'zimda taqdim qilaman kunlaringizga va yer do'stlarga va bilxusus sizga. Va ba'dan tarmayki o'zbaki dar mavrudi jarolga va inshaalloh agar do'stlar rizo bo'lsa inshaalloh bir zamzama qilamiz. Sog' salomat bo'ling, bizga o'qib bersangiz ko'p yoqimli tamom bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ay lolanu mo gulshanu bog'ingga salomim. Sen mad xirat gavhari noyobga salomim. Bu xushru bahor dashtu biyobonga salomim. Bu yaxshi vatan faxri jaroyilga salomim. Bu til nishon izzati mardonga salomim. Bu nom ba jihon o'zbeki olamga salomim. Bu fasli nigin tozayi gulzorga salomim. Bu dardu g'amu millati mazlumga salomim. Bu she'ru g'azal ishqu mudom nolai sayyod. Bu she'ru g'azal ishqu mudom nolai sayyod. Bu fasli bahor manzarai jonga salomim. Sen madi xirat gavhari noyobga salomim. Katta rahmat Sayyod Seb, voqean diga xeyli she'ringiz va g'azalingiz yoqimli edi. Diga hamisha Tengir taoloning amoniga bo'lingiz. Hamma aziz inaqalarim sog' salomat bo'lingizlar. Voqean ko'klam fasli tabiatdan xeyli yaxshi izzat eldik. Sog' salomat bo'lingizlar.